Yo, sınsama. Kon çıksa tahara sınmaydı. Şafiilerde. İmam Şafii'nin usullerine göre necaset adeti yoldan çıksa tahara sınadı. Kon adeti yoldan mez. Başka cahadan çıkıyordu. Uşan için tahara sınmaydı deydi. Yine bitti onların usullerine göre kon necaset mez deydi onlar. Uşa usulden kep çıkan ve bunların içtihadları özlerinin usullerine göre kim Şafii mezhebinde bulunsa bunu amal kısa kılavursun. Lekin Hanefi mezhebine göre kan taharatını sindirir. Kan necaset. Taharatını usulü kaidesine göre necaset çıkışlığı sindirir. Maşa kaide. Zavabit deydi bunu. Mezheb başılar, müştehitlerinin kıyan işi ne mi? Müştehitler Kur'an ve sünnetteki bir meselenin atrafıda barcha matnlarni yig'ishib, umumiy xulosani chiqarib, zavobit qoida ishlab chiqarishgan. Tahoratga tegishli oyatlar, hadislar, sahobalarning amallari hammasini yig'ib kelishib, xulosa qilishgan. Aytishganki, demak, mana bu xulosalarga ko'ra najosat chiqishligi tahoratni sindirar ekan deyishgan. Shu qoidaga bino qilishgan qolgan narsalarni, masalan, uxlasa tahoratsina demi? Bizi Hanefilerde sınadı deyimiz. Aslan kıyasan sınmaydı. Usulüge göre sınmaydı. Nemege? Uyku necaset etmez ki. Halbuki kaide nemeydi? Necaset çıksa taharat sınış gerekti. Doğru mu? Uyku necaset etmez. Kaidege doğru kime yaptı? Neme kalemiz dese Hanefiler ayırtadı ki Peygamber aleyhisselamdan hadis var. Köz, köz. Arkanı bağıcı. Uxlasa bağıcı içiledi. Yani uxlagan odam undan yel chiqib ketgan ketmaganini nazorat qila olmaydi. O'sha sababli ehtimol yuqori bo'lganligi uchun ehtiyotan tahorat sindi deyiladi. Tushundingizmi? Mana shu qoida zavobit ishlash kerak hamma joyda. Endi to qiyomatgacha biz kitobdan, sunnatdan, qaytadan yana masala ishlab chiqaylik degan odamning gapini olinmaydi endi. Nimaga? Baribir shu qoida kelib keladi. Aylansa ham, urgulsa ham zavobit turibdi o'rtada. Yarim piyola aroqni bilmasdan ichib yordi odam. Tahorasi nadimi yo'qmi? Bilmaydi. Nimaga? Qasddan qilmayapti-da uni. Qasddan qildi. Yo'q, qasddan qilsa. Nimaga? U kiradi shu chiqishdan. Zavobitga ko'ra sinmaydi. Endi ikkinchisi. Demak, hozir qoidani aytyapmiz-da, qoidaga ko'ra bilmasdan bir odam bir piyola suvni ichib yordi. Ichgan ekan, aroq ekan u. Yutib yubordi, qaytarib chiqara olmadi. Nima qiladi? Tahorasi nadimi desa, sinmaydi. Nimaga? Qoidaga ko'ra nima edi? Najosat kirishligi sindirmaydi, chiqishligi sindiradi. Endi mas bo'lib qolsa sinadi deydi Hanafiylar. Nimaga? Mas odam ham uxlagan odamga o'xshaydi. Undan nima chiqib ketganligini seza olmay qoladi. Shuning uchun uni tahorati singan deb hukm qilinadi. Mana shu hodisalarda endi najosatni chiqishligi odatiy yo'ldan chiqish kerak edi. Odatdan tashqari joydan chiqsa, yiring chiqsa misol uchun. Sindiradimi? Yiring najosat sindiradi. Yana Hanafiylar aytadi, bir odamni qornidan pichoq bilan teshib, oshqozonidagi narsa chiqarildi. Najosat u ham. Nima bo'lsa tahorat sinadi. Ittifoqan Shofiylar ham buni sinadi deydi, chunki najosat chiqdi. Qonni najosat emas deydi xolos ular. Va Hanafiylar aytadi ki, yo'q, demak, odatdan tashqari joydan chiqsa ham, najosat chiqsa sinadi. Umumiy xulosa shu. Shu xulosani ustiga qurishib, qon chiqsa tahorat sinadi deydi. Qonni najosatligini qayerdan olgansiz? Alloh taolo Qur'oni Karimda innama harrama alaykumul maytata va dama. Alloh taolo o'limtikni va qonni harom qildi. Qon harom. O'sha yerdagi dam kalimasi mutlaq degan o'z aslida. Najosat hisoblanadi mutlaq. O'sha usulga ko'ra bu qoida ishlab chiqilgan. Shofiylar boshqa usulni olgan, tamom, shofiylarga biz iqtido qilaveramiz. Chunki ularning o'zining usuli bor. Lekin shu joyda men shofiyidan qon chiqsa tahorat sinmaydi degan masalani olaman. Zakot masalasida
qiymatni bersa bo'laveradi deganda Hanafilarni olaman degan odam İslam dinida eng katta bid'atni qilayotgan odam. Bu ishni qadimda hech kim qilmagan. Bu yangi mazhab 5-chi zavobit ishlab chiqaryapti. İslam ummatini parokanda qilib tashlaydi. Agar bu mana shu gapga ruxsat berilsa 4 ta mazhab emas, 4000 ta mazhab paydo bo'ladi. Kim birlashtirib bo'lmaydi ummatni. Kim qaysi usulga qara ergashyapti, hech kim bila olmaydi. Shuning uchun İslam ummati bir ittifoq 4 ta mazhabni sabit qildi. Ularni ijtihodini joriy qildi. Va mana shu ijtihod eshiklari yopildi, ya'ni yangi ijtihod qilinmaydi. Savobitlar to'g'risida, yangi masalalarga o'sha qoidalarga ko'ra ijtihod qilinadi. Demak, qon chiqsa bizda tahorat sinadi. Yangilashimiz kerak. Shofiylarda sinmaydi, ularni ijtihodini o'zlarining ijtihodiga ko'ra to'g'ri deymiz. Shofiylarda ya'ni ayol kishiga qo'li tegsa ham tahorat sinadi. Qoidasi Qur'onni zohir matni. Ya'ni Alloh taolo bir ayolga tegsanglar mas kalimasi kelgan. Tegsanglar tahoratni yangilashga buyurgan. Shofiylar oyatni zohirini olgan. Bizda Hanafiylar masdan murod jimo deyishgan, nikoh deyishgan. Nikoh deyishgan. Yaqinlik qilsa keyin tahorat sinadi. Mana shu qoidaga ko'ra Ka'bai muazzamani tavof qilish, haj masalalarida, umra masalalarida Shofiiy mazhabini imkoniyati yo'q. Chunki xotinlar ham aylanadi. Xohlaysizmi, yo'qmi, qo'l tiyib ketadi. Tahoratni borib yangilab kelish kerak, iloji yo'q. O'shaning uchun majbur bo'lishadi bir amalda mutlaqo boshqa mazhabga o'tishlikka. Buni talfiq masalasi bor. Masala sal uzunroq. Talfiq masalasini o'ziga xos ilmiy asoslari bor. Uni bilmasdan turib yarmini undan, yarmini bundan olaman degan odam juda katta xatoga tushadi. Men ko'p misol keltirganman, juda ko'p. Takrorga foyda bor. Eshitmaganlarga yangilik bo'ladi-da. Agar undan ham olaveraman, bundan ham olaveraman desa, shariat maqsadlariga ko'ra, barcha harom masalalarga 4 ta mazhabdan fatvo topsa bo'ladi. Agar bu odamlarga yo'lni ochib bersangiz. Nikoh masalasini misol keltirganman. Buni ulamolar keltirgan, men naql qilyapman. Hanafiylarda guvoh shart nikohda. Guvoh bo'lish kerak. Shofiylarda guvoh shart emas. Vali rozi bo'lish kerak. Qizning otasi. To'g'rimi? Shu ikkalasidan Hanafiylarda vali shart emas degan masalani olsa, vali ketdi. Shofiylarda guvoh shart emas deb masalani olsa, guvoh ham ketdi. Ko'chada gop stop qilib bitta qizni olib, o'ziga o'zi nikohlab olsa ketdimi? Nima bo'ldi endi? Ikkita mazhabdan oldi hozir. Shofiylardan oldi, Hanafiylardan oldi. Bu bitta misolni aytayapman men. Bunga o'xshagan minglagan misollar bor. Katta-katta mujtahid ulamolar aytadi. Agar nabiz masalasida, nabiz mas qiluvchi ichimlik, mas qiladi, mas qilmaydi o'rtasida ixtilof bor. Nabiz masalasida Kufaning fatvosini olgan yoki Basraning fatvosini olgan odam. Mut'a masalasida Makkaning fatvosini olgan odam. Yana bir masalada Madinaning fatvosini olgan odam g'irt fosiq odam deganlar. Bu masalada fatvolar hammasi o'zini ulamolar tomonidan aytilgan fatvolar. Buni tatabbu'r ruhas deydi. O'ziga yengil ko'ringan tomonga ergashib ketaverish. Joyizlarni quvib boraversa, oxir oqibatda odam juda ham dahshat joydan chiqib qoladi. Musulmon odam joyizga ergashmasligi kerak doim. Haqqida ba'zan joyizga ergash, lekin iloji boricha taqvo tarafini ushlashi kerak.